kitob o'qish haqida bir nechta maslahat bermoqchiman har doim to'rtta qalam bilan kitob o'qing u qalamlarni yashil qizil ko'k va qora qalamlar bilan kitob o'qishga harakat qiling siz endi kitob o'qirkansiz u yerda agar u ilmiy kitob bo'lsa agar biror bir tushunchalar atamalar bo'lsa u atamalarni tagini deylik chizib qo'yasiz yashil bilan yashil bilan nima qilamiz atamalarni tagini chizamiz keyin muhim gaplar u yerdagi muhim satrlarni tagini qizil bilan chizib qo'yamiz va u yerda biz qayta qayta o'qishimiz kerak bu fikrni deganimiz fikrlarni ko'k bilan qausga olib qo'yamiz va o'sha sahifadagi o'sha betdagi eng muhim gapni o'zimizni tilimizda qora qalamda yuqoridagi kitobni o'sha varaqni bo'sh qismida yozib qo'yamiz va bularni hammasini bir betni o'qib bo'lganimizdan keyin o'qiyotganimizda ha buni tagini belgilab qo'yaman bu yerini tagini chizib qo'yaman bu esimdan chiqmaslig kerak deb eslab ta'kidlab o'qiymiz va sahifani o'qib bo'lganimizdan so'ng boshiga qaytamiz va belgilashni istagan joylarimizni uni o'qib bo'lgandan so'ng nima qilamiz belgilaymiz va har bir bobni va yoki bo'limni o'qib bo'lganimizdan keyin tagini chizganimiz belgilagan joylarimizni boshqatdan o'qib chiqamiz bir kitobni ana shunday qilib o'qib ko'ring nimalar sodir bo'lishini menga izohlar bo'limida yozib yuborsangiz xursand bo'laman